Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala mannihi wa imtinanihi. Wassalatu wassalamu ala rasulihi sallallohu alayhi va sallam. Alloh taologa hamd va sanolar, maqtovlar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli jamoat, biz e'tibor berayotgan bo'lsanglar, islomda arkonlari haqida bir tushuntiryapmiz. Namoz haqida bir bayon qildik. Roza haqida bayon qildik. Bugungisi 3-chi bizning arkonimiz din, ehson va uni farzi ayni bo'lgan zakot haqida. Zakot farzi ayn, ehson esa vojib amallardan bo'lib hisoblanadi. Odam o'zini mol-mulkidan, pulidan, boyligidan, yaxshi so'zidan, tabassumidan ehson qilishlik haqida jamoatga bayon. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba vallohu yudaifu liman yasha degan oyat tushdi Baqara surasida. Masalul ladina yunfikuna amwalahum degani mol mulklarni ehson qilayotganlarning bir misoli deyapti. Qur'onda zarbul masal degan narsa bor. Alloh taolo insonning aqlini shunday yaratganki, bir narsani tushuntirsangiz tushunmaydi, yo voqea bilan yo zarbul masal bilan tushuntirsangiz darrov tushunadi. Alloh taolo bizga ham shunday qilib tushuntiryapti. Ehson qilayotganlarning misoli bitta urug'ga o'xshaydi deyapti. Habbatun degani urug' degani, bug'doydiki yoki sholiniki. Anbatat sab'a sanabil, 7 ta boshoq o'sib chiqadi deyapti. Bug'doy boshidan bitta o'sadi, o'sib chiqqandan keyin 7 ta boshoq bo'ladi. Oyatda shunday kelyapti. Sab'a sanabil fi kulli sumbulati mi'atu habba. Har bir sumbulasida, har bir boshoq deydi bizning xalqimizda, har bir boshog'ida 100 tadan don bor deyapti. Vallohu yudaifu liman yasha. Alloh xohlagan bandasiga ziyoda qilib beradi deyapti. Biz haligi doim duolarda, eslatmalarda aytayotganimiz 700 barobar degani xuddi shundan olingan. 700 barobar degani bitta dondan o'sib chiqdi, o'sib chiqqandan 7 ta boshoq bo'ldi. 7 ta boshoqda har birida 100 tadan bor va o'sha nihoyasida bitta donimiz 700 ga ko'paydi. Vallohu yudaifu liman yasha. Alloh xohlagan bandasiga undan da ziyoda qilib beradi deyapti. Buni nima desa, oyatning boshida Alloh subhanahu va taolo masalul ladina yunfikuna amwalahum, mol mulkini infoq ehson qilayotganlar xuddi shunday deyapti. Ehson qilishlik haqida. Baqara surasida demak Alloh taolo aytayaptiki, 700 da to'xtab qolmaydi, balki Alloh xohlagan bandasiga niyatiga ko'ra, ixlosiga ko'ra. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytiblarki, halakal aksaruna illa man qala bil mali hakaza va hakaza. Pullarini to'plaganlar halokatga ketdi deyapti. Bu odam qiziqda faqat to'playdi. Aloqanatga o'xshaymiz, qo'pol qilib aytganda. Nima yaltirab bo'lsa shuni ushaymiz, to'playmiz, saqlaymiz, to'plab buroqqa berib qo'yamiz. O'zimiz o'lib qolamiz, ketib qolamiz. Nima qilamiz desa, shuni jamlash bilan ovoramizda. Inson tabiat shunday ekan, Xudoyim shunday yaratgan. Nimaga hamma ehson qila olmaydi desa, Alloh taolo bizni nafsimiz ichiga mol mulkni yaxshi ko'rishni solib qo'ygan. Va tuhibbunal mala hubban jamma deb. Sizga kelmaguncha sizniki emas. Ammo sizga kelgandan keyin birovniki emas bo'lib qolyapti. Hech kimga berishimga yo'q. Yaxshi yo'ldan bermasa, boshqa yo'ldan olib qo'yapti. Fa'lam anna infaqal mali fil khayrat ahad arkanid din. Bilingki, islom dinining arkonlaridan biri mol mulklarni yaxshi yo'llarga ishlatishlik, berishlik. Sirru taklif ba'da Alloh taolo bizga shuni mukallaf qildi deyapti. Bizga yukladi shu narsani. Taklif degani odam balog'atga yetgandan keyin namoz o'qish kerak, roza tutish kerak, ehson qilish kerak, zakot berish kerak. Mana shu narsani aytayaptiki, Alloh subhanahu va taolo buni min masalihil biladi val ibad, bandalarni va yurtlarni foydasi uchun Alloh taolo taklif qildi, ya'ni bo'yniga yukladi. İnsonni ichidagi esa yomonliklarni chiqarib tashlashlik uchun. Va annal mali mahbubul xalq. Mol mulk inson yaxshi ko'radi. Bitta hamtasi, "Yo'q, men yaxshi ko'rmayman" desa, yolg'on aytyapsan deyish kerak. Menga pul kerak emas. Biz boyliklarni uncha yaxshi ko'rmaymiz deydi. Taqvo qilyapman deb o'ylaydi. Qanaqa u? Kim u pulni yaxshi ko'rmaydi? Kim? Musulmonmi, u xristianmi, u yahudiymi, u falonchimi? Yo'q, biz mol mulk qo'lda kiri qo'lda bo'lsin, u ko'ngilda bo'lmasin. Bekor aytibdi u. Ayni yolg'onchi odam. Mol mulk hamma yaxshi ko'radi. Hozir cho'ntagimdan bir pachka $100 chiqarib bersam, nima bo'ladi? O'zim chiqarib bermayman ham, to'g'rimi?
qanaqa qiladi beradi? O'zimda yo'q, lekin bermayman. Hammangiz ham shu, biz ham, siz ham hammamiz shu. Bermaydi, bersa ham darrov nima qiladi? Bahona topib oladi. Demak, deyapti, mol mulk inson tabiatiga Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rsatib qo'ydi. Alloh taolo o'zi xohlagan bandasiga deyapti beradi, xohlagan bandasidan oladi. Lekin mol mulk kelganda esa insonlar o'zgarib qoladi, Alloh saqlasin. Faja'ala bazdul mal ma'ayir li hubbihim. Qaysi inson mol mulkdan ko'p ehson qilayotgan bo'lsa, Allohga bo'lgan muhabbatini bildiradi deyapti. Ana ehsonni eshigi ochildi. Kim ehsongo'y? Odamlarga kim ehson qiladi? O'sha odam Allohga bo'lgan muhabbatini bildiradi ekan. Biz birovni, masalan, siz birovga ehson qilyapsiz-da. Shu ehson qilinayotgan odamni siz yaxshi ko'rishingiz shart emas. U sizning qarindoshingiz bo'lishi ham shart emas. Tanishingiz ham shart emas. Rahmat deyishi ham shart emas. Suratga olib, tasvir, video qilib, keyin uni bir yerlarga e'lon qilishlik ham shart emas. Alloh ko'rib turadi va kafa billahi shahidan. Allohning ko'rib turgani kifoya qiladi. Mol mulkni ehson qilayotgan odamni ko'rsangiz, bilingki, shu odam Alloh taoloning muhabbatiga erishibdi. Biz qishlog'imizda aytamiz, kichkina qishloqda yashaymiz Qirg'izistonga nisbatan, yer yuziga nisbatan bir nuqta. Lekin alhamdulillah, biz shunday qolishimiz kerak. Bizning qishlog'imizdagi odamlar ehsongo'y odamlar. Masjidga desa, mahallaga desa, falonchiga, pistonchiga nima mavzu bo'lsa, bizning xalqimizda ehson degan narsa bor. Shuni saqlab qolaylik, birodarlar. Shuni saqlab qolaylik. Beryapmiz, Alloh beradi. Bermasangiz Alloh taolo bermaydi. Bu misol. Siz berdingiz, sizga 10, 100, 700 bo'lib qaytaveradi. Bermadingizmi, Alloh taolo sizga ham nima qilmaydi, bermaydi deyapti. Demak, insonlar mol mulklarini ehson qilishlik bo'yicha muallif bir necha qismlarga bo'lyapti. Fanqasamal xalq fihi ila salasa tabaqatin. 3 qismga bo'lamiz. At-tabaqatul ula al-akhwiya. Birinchisi ehsongo'ylarning eng kuchligi. Bunaqasi yo'q bizda. Ehson qilganlarning birinchi tabaqasi kim ekan? Eng kuchligi va bizda unday yo'q. Kim bu desa, bu kishi aytayaptlarki, muallif ha ula sadaqu ma ahadulloh alayhi min al-hubbi. Qalbidagi muhabbati to'liq bo'lgan odamlar. Misoli kim? Abu Bakr Siddiq. Shunda ertalab turdi, mol mulkini hammasini to'pladi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga olib bordi. Fama abqayta lahum. Birinchi tabaqasi eslab qolamiz. Fahaulay sadaqu ma'ahadulloh alayhi. Allohga bo'lgan muhabbatini hayotda ko'rsatib qo'yishdi. Misoli kim desa, Abu Bakr Siddiq deyapti. Mol mulkini hammasini to'plab qilolmaysizlar. Men o'zimdan aytay, men qilolmayman, siz ham qilolmaysiz. Hamma mol mulkini to'plab payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga olib borib berdi. Fama abqayta. Uyingga nima qo'yding dedi. Li ahlika. Bola, chaqa, uyingga nima qo'yding dedi. Abqaytuhumulloh va rasuluh. Alloh va rasulini qo'ydim dedi. Hech narsa qo'ymabdi uyda. Ha, shariatimizda bu o'zi qaytarilgan. Bu yo'qni aytib qo'yaylik. Lekin kimdir to'liq ehson qilishi mumkin. O nimada chiqdi? Saudiyada Sulaymon Rojihiy degan odam chiqqan. 7 milliard dollarni ehson qildi. U bor ekan hozir shu odam. 7 milliard dollarni ehson qildi. Yer yuzida shu endi bir tarixda eng ko'p ehson qilganlar safidan bo'ldi shu odam. Rojihiy degan joy bor qisqasi. Birinchi tabaqasi mol mulkini to'liq ehson qilishlik. At-tabaqatu saniya al-mutawassituna. Ikkinchi tabaqasi esa shuni yarmini ehson qiladigan odamlar. Kim edi bu? Umar ibn al-Xattob. Umar roziyallohu anhu musobaqa o'ynamoqchi bo'ldi. Men dedi, bugun Abu Bakrdan o'tmoqchiman dedi. O'sha kuni ehson qilib Abu Bakr hamma molini olib borgan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan payg'ambarimiz Umardan so'radi. "Ey Umar, sen dedi, uyingga nimani qo'yding?" dedi. "Yaningizda nima turgan bo'lsa, shuni yarmini uyga qo'yib qo'ydim" dedi. Demak, 100 ming dollar bo'lsa, 50 ming dollarini ehson qildi. 100 so'm bo'lsa 50gini, 50%ni teng yarmini ehson qildi. Biz unga yeta olmaymiz. Ular shunday odamlarki deyapti. Demak, o'sha mol mulklarni nima qilishadi? Ehson qilishadi, berishadi, baxilligini kesib yuborishadi. Uchinchisi duafa. Zaiflar, humul maqsurun, humul muqtasirun ala ada'iz zakatil vajiba. Men shu uchinchisiga ham tushmaymiz deb qo'rqaman-da. Zaiflar zakot beradi deyapti. Shu to'g'ri yashaydiganlar, shular zaiflar hisoblanadi ekan. Bizchi desa, biz baxillar hisoblansa kerak. Farz nima desa, farz bu
Buni namozga solishtirsangiz, kechasi tahajjud o'qiydi, kunduzi nafillar o'qiydi yoki kunduzi nafillar o'qiydi yoki farzda o'qiydi desak to'g'ri bo'ladi. Zakotga solishtirsak, hamma mulkini beradi, yarim mulkini beradi, faqat zakot beradi deyapti. Bizni zakot bergan odamlarimiz geroy. Men zakot berdim deyapti. Bular bu kitobga solishtirmalik zaiflar. Shu hozir kitobda o'qiganimizga solishtirmalik eng oxirgi pog'onada turibdi. Mayli deyapti muallif. At-tabaqatu salisatu ad-du'afa'u humul muqtasiruna ala ada'i zakati al-wajiba. Farz bo'lgan zakotnigina beradi, fala yaziduna alayha. Zakotdan oshiqchasini bermaydi. Fa hadhihi darajatuhum. Bu ularni ba'zi bir nimalar ekan, darajalar. Ko'p bu kishi keyin sharhlarda yozibdi, o'sha faqatgina zakot berayotgan odamlarga va hafiz ala zakatika va sadaqatika ala khamsati umur. Ikkinchisi, hurmatli jamoat, zakot berayotgan odamlar 3 daraja dedik. 3-darajasi faqat zakot beradiganlar dedik. Zakotni va ihsonni deb tushunib qo'ying. Ihson qilayotgan odam 5 ta narsadan ehtiyot bo'ling der. Al-avval al-israr fa inna fil khabari. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda kelyaptiki, sadaqatus sir tudfi'u ghadabar robb. Sirlik holatda sadaqa bering. Yashirin holda ihson qiling deb. 7tasi Allohning soyasida turadi dedi. Shularning bittasi o'ng qo'li berganini chap qo'li bilmaydi. O'ng qo'li berganini chap qo'li bilmaydi. Lekin Baqara surasida Alloh taolo allazina yunfiqun amwalahum degan, mol mulkini infoq ihson qilayotganlar. Billayli wan nahari, ertalabda kechasida, sirran va alaniya, yashirib yoki ochiq. Yashirib maqtalgan, ochiq qilsa ham bo'laradi hurmatli jamoat. Ibrat uchun, bildirib qo'yish uchun, boshqalarga ko'rsatish uchun ba'zi paytda ochiq ihsonlar qilinadi. Hammada haligi nima deydi? Nima to'xtab qolganligi, ihsondan uzoqlashganligini ehtiyot qilib odamlarga shuni bildirish uchun qilaveradi. Mana hozir biz taravih o'qiyapmiz hammamiz. Kim 4 rakat o'qidi, kim 6 rakat o'qidi, biz ko'rib turibmiz. Bu riyo bo'lmaydi. Iftorga borsak hammamiz roza tutib boryapmiz. Bu riyo bo'lmaydi. Inson o'zi qalbidan biladi, nimani riyo qilyapti, nimani riyo qilmayapti. Demak, siz deyapti, ehtiyot bo'lib, yashirincha ihson qilishga harakat qiling. Bunisi birinchisi bo'lib hisoblanadi. Chunki sirlik sadaqa Allohning g'azabini to'sib qo'yadi. Va Alloh taolo 7 toifa insonning biri o'sha sadaqasini o'ng qo'li berdi, chap qo'li bilmadi dedi. Va bidalika tatakhallasu minar riya'i, inson riyodan, sum'adan saqlanadi. Al-maqsudu minal infaqi al-khalas min radilatil bukhl. Aslida deyapti, infoq ihson qilishdan maqsad nima? Insonning baxilligini yo'qotishlik. Alloh taolo insonni baxil qilib yaratgan. Odam tabiat shunday. Demak, al-maqsudu minal infaqi, infoq ihsondan sabab nima, maqsad nima deydigan bo'lsa, insonni baxilligini ketkizadi. Baxilligini ketkizayotgan paytda riyodan ham ehtiyot qiling deyapti. Sadaqa qilib baxillik ketdi, riyo qilib qo'ydi desa, ilonga chayanni yedirganga o'xshaydi debdi muallif. U nima desa, chayandan qutuldi, ilonni kuchaytirdi. Chayandan qutuldi, ilonni kuchaytirdi. Chayandan maqsad baxillik, ilondan maqsad riyo. O'shaning uchun baxillikni ham, riyoni ham ketkizaman desa, bildirmay ihson qilsin deyapti. Yo'q, baxillikni ila ketkizaman desa, mayli ihson qilsin, ammo riyodan o'zi ehtiyot bo'lsin. Demak, ihsondagi birinchi qoidamiz hurmatli jamoat, riyodan ehtiyot bo'lamiz ekan. Ikkinchisi va antahzara minal manni, minnat qilishdan ehtiyot bo'l deyapti. Va antara nafsaka muhsinan ilal faqiri mutafaddilan alayhi. O'zingizni deyapti, berayotgan odamdan afzal his qilmang deyapti. Birovga berdingiz, siz unda afzal emassiz. Siz kimsizki yo biz kimmizki, biz undan afzal bo'libmiz. Pul afzal qilib qo'ymaydi odamni. Din, taqvo, iymon, ilm, e'tiqod afzal qiladi. Alamatuhum. Qanday bo'ladi desa, birovga ihson qilganingdan keyin shuni rahmatini kutib o'tirasan deyapti. Rahmat sizga, mana boyota siz berganingiz uchun yashayapmiz deganda kutma sen deyapti. Agar sen shuni kutayotgan bo'lsang, demak sen infoq ihsonining orqasida maqsad bor. Maqsad rahmat eshitishlik. Nima qiladi? Dunyoda rahmat eshitib, uni oldi, rahmat dedi. To'g'ri, bir insonga yaxshilik qilsa rahmat deyish kerak. U ham hadisda kelgan. Bu yerda juda nozik nuqta borda, rahmat deyishini ichingdan kutma deyapti. Agar rahmat demasa, xafa bo'lib qoladigan bo'lsang, demak seni ihsoning rahmat uchun deyapti. Ammo siz ihson qildingiz, rahmat dedi, siz ham va iyyaka barakallohu fik deb qo'ydingiz, tamom, tugadi shu narsa. Demak, minnat qilishlik hurmatli jamoat qilgan ihsonni yo'q qilib qo'yadiganda, haqiqatuhu an tatawaqqa minhu shukran.
O'sha inson sizga rahmat aytishini kutib o'tirasiz. Yoki sizga nisbatan kamchilikka yo'l qo'ysa kechirgingiz kelmaydi. Men bunga beruvdim, nimaga unday qiladi? Bu noto'g'ri degan masalada. Shunga o'xshagan narsalar ekan. Demak, ikkinchisi nima qilishimiz kerak ekan? Minnat qilmaslik. Va ilajuhu an ta'rifa anna al-muhsina ilayka bi qabuli haqqillohi ta'ala minka. Sizdan qabul qilgani uchun siz rahmat deyishingiz kerak deyapti. Shu ehsonini olganligingiz uchun. Bu kishim zo'r misol keltiradi. Uni misoli deydi. Bu arablarda bor, Hindistonda ham bor ekan, odamni mana bu yerini teshib qon chiqaradi. Boshi uzoq yil tuzalmagan odamda soft deydi, ismdan chiqyapti. Mana shu yerni fasdun deydi. Mana shu joyini teshadida bir qon chiqib turib, keyin to'xtaydi boshi og'rigan odamlarga. Shunga deyapti, o'sha joydagi ichingdagi qoningni chiqarib qo'ygan odamga sen rahmat aytasanmi yoki aytmaysanmi deyapti. Uni misoli, sizning ichingizdagi harom qon chiqib ketdi. Siz tuzaldingiz. Ehsonga nima aloqasi bor desa, zakot harom sizga. Pulingiz ichida turgan zakot sizga harom. Sizniki emas-da u. Zakot harom qilib turadi hamma narsani. O'sha qonni chiqarib yuborganligi uchun siz unga rahmat aytasiz. Zakotni olgani uchun siz olgan odamga rahmat aytishingiz kerak ekan. Ehsonni olgani uchun siz unga rahmat aytishingiz kerak. Nimaga? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga zakot mumkin emas bo'lgan. Avsahun degan, iflos mol degan. Molda haromi, ya'ni harom emas, iflosi bu degan. Avsahun nas degan. Odamlarning iflosiga to'plandi, biz olmaymiz degan. Qaysi ma'noda deydigan bo'lsa, odamlarning o'zi uchun harom, olayotgan uchun bo'laveradi, ammo payg'ambarga bo'lmaydi. Zakotini saqlab turgan odam zaharli ilonni sanduqda saqlaganga o'xshaydi degan. Qiyomatda chiqib shu odamni chaqadi degan oyatda ham keldi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida ham keldi. Demak, ehson qilayotgan odam, hurmatli jamoat, bergan odamga minnat qilmasin, ichidan xursand bo'lsin. Yaxshiyamki beradiganlardan qildi deb xursand bo'lishligi kerak ekan. Bizda unday emas-da. Nima qiladi bizda? Zakotni moronga ishlatgin deydi. Haqqi yo'q. Sen deydi, zakotni har xil yo'lga ishlatib yurmagin, moroni bunday qilgin deydi. Haqqi yo'q. Berdi, tamom. Keyin mulk bir narsalar qilib beradi. Buni biz deydi, bunga telefon olib berishimiz kerak deydi. Bunga deydi, uyga kir mashina olib berish kerak deydi. Siz pul qilib bering unga. Tamom. Nimaga ishlatadi u? Qanday qiladi u? Biz zakotni berib, yana ustidan nimaga ishlatishini aytishga haqqimiz yo'q. Yoki yana ko'p muftiy boylar deb qo'yamiz. Boy odam boyiganda muftiylashib boshlaydi, yangi fatvolar chiqaradi. Aldagi odamlar unga yo'q deya olmaydi-da. Uni puli ko'p. Boshqalar to'g'ri aytayapti, to'g'ri qilyapti degandan keyin u muftiyga aylanishni boshlaydi. Bu muftiylarimiz nima qiladi? Boyvachcha muftiylarimiz sekin zakotlarini qarzdan minus qilishni boshlaydi ekan. Falonchini mendan qarzi bor, falonchini qarzi bor. Zakotni shundan uzib yubordim. Bir so'm ham o'tmaydi zakotga. Qarzdan uzilmaydi zakot. Naqd pul qilib beriladi. Tamam. Buni qarzdan uzib, narigini qarzdan qutultiradigan narsa emas. Pulingizni hisoblaysiz, berasiz. Biz xalqimiz Alloh zakot berdi, lekin ko'pchilikka tegishli emas bu masala. Chunki zakotni har kim bermaydi. As-salis an tukhrijahu. Demak, ikkinchisi shu bo'ldi. Uchinchisi aytayaptiki, an tukhrijahu min atyabil amwalika va ajwadiha. Mol mulkingning ichidan eng zo'rini tanlab ber. Qo'y boqayotgan odamlar bor. 40 tadan boshlanadi, bilasizlar. 41-qo'ydan zakot boshlanadi. 120 tagacha deganday. Yoki moldan, yoki tuyadan, yoki puldan. Biz bittasini bilardikki, pulini olib borib bankka, kupyuralarni yangisiga almashtirib, ustiga atirni sepib, yangi haligindaqiga solib beradi. Bu zakot, xursand bo'lib, yangisini berishim kerak deb berardi. Ma deb xafa bo'lib bermaydi zakot. Xursand bo'lib berish kerak ekan. Eng zo'ridan, qo'ydi cho'lag'idan emas, molni kasalidan emas, tuyani yurmaydiganidan emas, tug'maydiganidan emas, eng zo'rini, eng chiroyligini kimga beryapti? Alloh taoloning yo'lida beryapti, o'zining qarzini to'layapti shu odam. Qobilman, Hobilni voqeasi ham shundaylar bo'lgan. Nima bo'ldi? Bittasi yaxshi narsadan ehson qildi. Ikkinchisi-chi, yomon narsadan ehson qildi. Alloh taolo qabul qilmadi. Sen ehsoning qabul bo'lmaydi dedi Alloh taologa. Yomon narsa nima? Ehson qilinmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam innalloha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Alloh taolo pokdir va pok narsanigina qabul qiladi degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislariga ko'ra. To'rtinchisi an tu'tiya bi wajhin taliq mustabshiran wa anta bihi farhanun ghayr mustakin. Mustakrihin. Siz deyapti, zakotni berayotganda to'g'ri ichingiz olib qoladi ehson qilayotganda. Bildirmang deyapti shuni. Jigarni kesib berish kerak. Osonlikcha pul chiqib ketmaydi. Kelishi kelgisi keladi, ketgisi kelmaydi pulni. Kulib bering deyapti. Xursand bo'lib bering deyapti. Ochiq yuz bilan karih ko'rib bermang deyapti. Sizniki emas bu pul. Xursandchilik va ochiq yuz bilan beriladi. Chunki deyapti, infoq ehson qilinayotgan odamga xosatan zakot
O'sha insonga chiroyli yo'l bilan nima qilish kerak? Berish kerak bo'ladi. 5-inchisi an tatakhayyara li sadaqatika mahallan tazku bihi sadaqatu va huwa sadaqangizni, zakotingizni deyapti, har kimga berib ketmang. Boylarning hammasini o'zini zakot beradigan yeri bor. Xohlang shu to'tiyani boyini surishtiring, xohlang qarindoshingizni qarang, xohlang eringizni qarang, dalil o'shuncha. Domla mana 30 ming zakot edi, bir yerga ishlatib qo'yasiz, 1000 ta odamdan bittasi olib kelmasa, qolgani o'zi zakot ilmida hammasi olim. Olib kelmaydi-da. Lekin muallif nima deyapti desa, muallif aytayaptiki, talaba ilmdan boshla deyapti. Allohning toatida bir ibodatda yurgan odamga ber deyapti. O'zi bir sal joyini jicha tanlab qo'yish kerak ekanda zakotni ham. Berilayotgan narsangiz yaxshi bo'lsin dedi. Va berayotgan joyingizni ham tanlab qo'yib bering deyapti. Infoqda ham ehson deyapti. Hali svetoforda ham joningizga tegadi, bilasizlar. 3 so'm berib qutulib qochamiz, qutulish uchun beramiz. Shuni singari tanlab ber deyapti-da, pulni ham. Tushadigan joyini tanlab berish kerak. Birinchi o'rinda al-muttaqi, al-alim olimlarga debdi. Talaba ilmlarga, o'sha ilmda o'qib yurgan odamlarga debdi. Bu 5-inchisi. Fa illam tajma hadhihi al-awsaf. Endi deyapti, sizda yo'q. Siz zakot beradigan boy emassiz. Ehson infoq qiladigan odam emassiz. Qanday qilasiz? Siz deydi, baxillarni qatoriga tushib qolmaslik uchun har kuni yarimta non bo'lsa ham ehson qilib turing deyapti. Yarimta non 50 tiyin, 1 so'm, 5 so'm baxilmas deganga tushishlik uchun. Bu odam hali farishtaning hadisini ko'paytib bergan sizlarga. Ertamanda farishta duo qiladi. Ehson qiladiganlarda, ey Xudo puli ko'payib ketsin deydi. Ehson qilmaydigandichi puli o'lsin deydi, xor bo'lsin deydi. Ber deyapti har kuni. 3 so'm, 5 so'm, shuni bir aytsak, bitta shogirdimiz meni har kuni bergan vaqtim yo'q, uyga deydi, haligi kapilka bo'lardi, ayiqdan, itmishidan oldin, hozir yaxshisidan bor. Shuni ichiga solib tursam bo'ladimi dedi. Shunga sol dedim. Shunga sol, bir oyligini to'plab olib chiqib ber. Uylarga shunaqa qilib olinglar. Nech pulligi muhim emas bu yerda. Siz har kuni ehson qilayotganingiz muhim. 20 so'm tashab qo'ying, 30 so'm tashab qo'ying, o'sha kuni siz baxillikdan chiqasiz. Shu bugun siz baxilmassiz degan gapdan chiqasiz. Hech narsa yo'q. Zakot yo'q, sadaqa yo'q, 5 so'm ham yo'q desa aytibdiki, so'zni nihoyasida, hadisimizni, masalamiz nihoyasida aytibdiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda birodaringni yuzingga kulib qo'yishing sadaqa degan. Kulib qo'y hech bo'lmasa debdi. Kul debdi, odamlarga qarab kul hech bo'lmasa. Bir 3 yildan beri kulmagan odamlar bor. 5 yildan beri tabassum qilmagan odamlar bor. Kulib qo'yarish kerak. Qiyomat kuni ham. Qo'lingda daraxt bo'lsa, ek keyin qiyomat bo'lsin degan hadis bor. Iza kana fi yadi ahadikumul fasila degan. Qo'lingizda ko'chat bo'lsa, eking, quyosh moyadan chiqib qolib desa, ekib qo'y deyapti. Pul yo'q, ehson yo'q, hech narsa yo'qmi? Va antalqa akhaka biwajhin taliq. Birodaringga tabassum qilib ko'rishing, uchrashing yo unga tabassum qilib qo'yishing nima deyapti? Sadaqa bo'lib hisoblanadi deyapti. Hurmatli birodarlar, so'zimizni nihoyasida aytamizki, Ramazon ehson oyi, sadaqa oyi. Ehson qilaylik, sadaqa qilaylik, beraylik. Yeding ketdi dedi hadisda. Kiyding yirtildi dedi. Ehson qilding qoldi dedi. Ehson qilding qoldi. Bugungacha qancha ehsonga o'tdi hayotda? Qancha baxil o'tdi hayotda? Baxillar ham o'lib ketdi, ehsongo'ylar ham o'lib ketdi. Ammo biz ehson qilib turadigan bo'lsak, Alloh taoloning eng suyukli bandasidan bo'lamiz. Alloh Qur'oni Karimda sizlar iymonga, yaxshilikka yeta olmaysizlar. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. O'zing yaxshi ko'rgan narsadan ehson qilib turmaguncha Allohning muhabbatiga erisha olmaysizlar, deyapti. Va axiru davona alhamdulillahi robbil alamin.